fatva beribdi bir nodon. Nimamış? Qaynata qaynanaga xizmat qilish shariatda yo'qmiş. Eriga itoat qilsa vojib bo'larmish u, qaynata qaynanaga ixtiyoriymiş. Xolasa bitta savol beryapti. Mani deydi, qaynisinglim, qaynogachalarim kelib, bitta o'g'illar bu kishi qaynanam kasal, shunga qarashligim bunga vojibmi, yo'q vojib emasmi? Shunga qarashim kerakmi, yo'qmi desa javob beryapti bir bittasi. Yo'q, shariatda qaynanaga qarash shart vojib emas. Xolasin qarisan bo'lmasa yo'q. Faqat eringa qara itoat qilishlik vojib deyapti. Qarang endi. Qaysi er, mana hammamiz onasiga qaramasa qaysi er rozi bo'ladi? Masalan, meni onamga ayolim qaramasa Alloh asrasin-a, rozi bo'ladimi? Demek er norozi bo'lsa o'sha ayol qaynanasiga qaramaganligi uchun ham jannatga kirmaydi. Bu qanaqa bema'ni gap?